Fransuz tilidan A2 daraja darslari. Bonjour mes chers étudiants. Pas trop fatigués? On continue de faire notre voyage envers le diplôme B2, bien ça, j'espère, pas à pas. Alors, aujourd'hui, on va faire un pas suivant. Alors, prenez vos sacs à dos et on continue. Assalomu alaykum aziz fransuz tili ixlosmandlari. Biz oldin tuzilgan rejamizga ko'ra har kuni B2 darajadagi yoki C1 darajadagi diplomni qo'lga kiritish uchun sayohatimizni davom ettiramiz. Shuning uchun demak ryukzaklaringizni oling va olg'a ketdik. Alors, notre thème d'aujourd'hui, c'est pluriel des adjectifs. Bugun esa biz sifatlarning ko'plik mavzusini o'rganamiz. Alors, généralement, le pluriel des adjectifs se forme en ajoutant un s à la forme du singulier. Asosiy qoidaga binoan sifatlarning ko'plik shakli sifatlarning birlik shakliga s qo'shimchasini qo'shish yo'li bilan yasaladi. Voilà des exemples. Une belle place, des belles places. Un vase bleu, des vases bleus. Un projet fou, des projets fous. N'oubliez pas de faire attention que, bien sûr, le nom aussi change le nombre, oui, parce que ça veut dire le nom est toujours accordé avec un adjectif, ou bien au contraire. Demak, ko'rib turganingizdek, sifat ot qaysi shaklni olsa, xuddi shu shakliga moslashib ketar ekan. D'accord. Les adjectifs en s, x ne changent pas au pluriel. Ya'ni s, x ga tugagan sifatlar ko'plikda o'zgarmaydi. Par exemple, un gros bouquet ou bien de gros bouquets. Un élève paresseux, des élèves paresseux. D'accord. Troisième règle. Les adjectifs en O, ça veut dire E-A-U à l'écrit, ont le pluriel en OX à la fin. Oui? Birlikda O'ga O qo'shimchasi bilan tugaydigan sifatlar ko'plikda X qabul qilishar ekan. Voilà des exemples. Un beau parc, des beaux parcs. D'accord, les adjectifs en al ont le pluriel en o, ça veut dire AUX. Agar birlikda alga al qo'shimchasi bilan tugaydigan sifatlar bo'lsa, ular ko'plikda AUX, ya'ni talaffuzda o qo'shimchasini olishar ekan. Voilà des exemples. Un conseil amical, des conseils amicaux. Attention, bien sûr, attention, oui, comme toujours, il y a quelques exceptions. Quelques adjectifs en al prennent un s au pluriel. Bir qancha a qo'shimchasi bilan tugaydigan sifatlar aksincha s qo'shimchasini olar ekan. Voilà des mots, oui, qu'il faut apprendre bien sûr par cœur. Banal, oddiy, natal, mahalliy, final, yakuniy, glacial, bu muzli, muzdan qilingan. Fatal, bu halokatli. Voilà un exemple des résultats finaux des vents glaciales. Albatta, bu sifatlarni yod oling. D'accord. Et maintenant, je vais vous donner quelques exercices. Par exemple, il faut mettre ces expressions au pluriel. N'oubliez pas de mettre aussi le nom, oui, au pluriel. Par exemple, un exercice oral. Oui, il faut mettre aussi le mot exercice et oral, tous les deux au pluriel. Yani hozir berilgan birikmalarni ham otni, ham sifatni ko'plikka qo'yib keting. Birinchisi bu un exercice oral, deuxième un organe central, troisième un devoir spécial, quatrième un problème médical, cinquième un ouvrage original. Encore quelques choses à faire, exercices à faire. C'est un gros morceau, un endroit public, le but final, un jour fatal, un conflit social. Hozir esa e'tibor bilan bu rasmga qarab ko'ring. Bu joyni tanidingizmi? Ha, albatta, bu Parijdagi eng mashhur shoh ko'chasi
Champs-Élysées bo'ladi. Mana mashhur daraxtlar va uzoqda Arc de Triomphe ham ko'rinib turibdi. Lekin nega ko'chani qoq o'rtasida stollar o'rnatilgan? Nimaga u yerda fransuzlar o'tirib nimadirlarni yozishyapti? Bilasizlarmi? Buni javobi juda ham oson. Aslida fransuzlar bu yerda diktant yozishyapti. Ha, yanglishmadingiz. Aynan diktant. Nima uchun? Chunki fransuzlar o'z tilini shunaqa yaxshi ko'rishadiki, ular bu tilda chiroyli, benuqson, xatosiz yozishga intilishadi. Shuning uchun fransuzlarning eng yoqtirgan mashg'ulotlaridan biri muntazam ravishda diktantlar yozish. Va bu nafaqat maktab o'quvchilariga tegishli. Agar masalan 7 yoshdan 70 yoshgacha hamma fransuzlar diktant yozadi desa, bu mubolag'a bo'lmaydi. Shuning uchun hattoki Fransiyada bir yilda bir marta milliy diktant kuni ham uyushtirilgan va aynan shu kuni hamma fransuzlar, istaganlar albatta, Parijning o'sha shoh ko'chasida o'tirib birgalikda diktant yozishadi. Mana hattoki bu yilgi demak bo'lib o'tgan diktant ishtirokchilar soni bo'yicha Guinness kitoblarga ham kirdi. Mana hozir men sizlarga Fransiya matbuoti bu haqida nima yozganini o'qib beraman. La plus grande dictée du monde a été organisée ce dimanche 4 juin 2023 en plein cœur de Paris, sur les Champs-Élysées, se tenait la grande dictée des chants. L'écrivain Rachid Santaki, en étant le maître des cérémonies, et l'événement organisé par le comité Champs-Élysées a rassemblé plus de 5000 personnes sur la plus belle avenue du monde, de tous les âges et de tous les milieux. Siz albatta bu maqolani menimcha ma'nosini tushungan bo'lsangiz kerak, to'g'rimi? Men sizlarga hozir bir nechta savol beraman. Qani javobini topasizlarmi? Qachon bo'libdi bu hodisa? Ha, to'g'ri, 4-iyun 2023-yil. Qayerda? Ha, albatta, Parijning Champs-Élysées avenyusida. Va nomi nima ekan bu tadbirni? La grande dictée des chants. Juda ham to'g'ri. Endi bu tadbir kim tomonidan boshqarilibdi? Kim uni boshlovchisi bo'libdi? Ha, to'g'ri. Bu l'écrivain Rachid Santaki, ya'ni Rachid Santaki nomli yozuvchi. Va yana bitta savol, nechta demak ishtirokchi bo'libdi? Ha, albatta to'g'ri, 5000 ta ishtirokchi bo'lgan. Va ko'rganingizdek, de tous les âges, ya'ni barcha yoshdagi fransuzlar, de tous les milieux va har xil sohalarga oid fransuzlar ham ishtirok etishibdi. Mana bugun biz sizlar bilan diktant yozishni o'rganamiz. Albatta, sekin-sekin, unchalik qiyin emas. Oldin esa men sizlarga bu yil qanaqa diktantlar bo'lganini ozgina aytib bermoqchiman. Masalan, première dictée, c'était la dictée de notre enfance, lue par Augustin Trapenard. Dictée 2, c'était la dictée d'aujourd'hui, lue par Catherine Pancol. Et dictée 3, c'était la dictée sportive, lue par Pierre Rabadin. Yana ko'rganingizdek, 3 ta diktant bo'libdi. Har birining nomini ko'ryapsizlar va har bitta diktantni boshqa, demak, taniqli yozuvchi yoki mashhur inson o'qib bergan. Bugun esa biz sizlar bilan diktant yozishni o'rganamiz. Oldin albatta men sizlarga diktant yozishni qoidasini tushuntirib beraman. Dictée, l'écriture de dictée se compose de 3 étapes. Première, il faut écouter le texte en entière, puis il faut écouter la dictée et écrire, oui. Et à la fin, il faut écouter la dictée pour vérifier. Demak, bizlarni hozir diktant yozishimiz 3 bosqichga bo'linadi. Birinchidan sizlar eshitasizlar, ya'ni écouter qilasizlar, entière, ya'ni to'liq. Bu matnni to'liq eshitish kerak bo'ladi. Keyin écouter qilib va o'sha zahoti o'zi
écrivez ham qilasizlar. Albatta bu qismida men sekinroq o'qiyman va har bitta gapni takror ham etaman. Albatta bir necha bora. Va 3-oxirgi bosqichida nima qilar ekanmiz? Écoutez la dictée une dernière fois. Ya'ni eshitib va masalan qanaqadir xatolar bo'lgan bo'lsa, nimadir yomon eshitib qolgan bo'lsalar, o'shalarni to'g'rilab ketish ham mumkin. D'accord. Je vais vous donner quelques instructions comment écrire la dictée. Par exemple, si vous entendez le mot point, écrivez un point. Écoutez l'exemple. Non, point. Je vais à la plage, point. Et j'écris non, voilà, vous voyez, oui, ça c'est point. Et je vais à la plage, à la fin aussi il y a un point. Yani, diktant davomida agar siz point so'zini eshitsangiz, ya'ni siz gapga nuqta qo'yishingiz kerak ekan. D'accord. Si vous entendez le mot à la ligne, il faut sauter une ligne. Salut Daniel, Daniel à la ligne. Comment ça va? À la ligne. Voilà, on écrit comme ça. Salut Daniel, comment ça va? Ya'ni à la ligne so'zini eshitsangiz, siz demak keyingi gapni yangi qatordan yozishingiz kerak ekan. Demak, bu esingizda qoldi deb o'ylayman. Endi hozir tayyorlaning va matnni eshiting. Écoutez le texte, s'il vous plaît. Tout d'abord, écoutez sans écrire. Ya'ni hozir shunchaki eshitishingiz kerak, lekin yozishga urinmang. Aksincha, ma'nosini tushunishga harakat qiling. Bu tekstni men yaqinda o'tgan mavzularimga moslab topganman. Sizlarga qiyin bo'lmasligi uchun ham o'shani bir qatorida o'tgan mavzularimizni takror qilish uchun. Ya'ni bu yerda description fizik mavzusi va yana esingizda bo'lsa biz sifatlarni murskoy, женский va ko'plik mavzularini o'tgan edik. Aynan shuni demak o'ziga mujassam qiladigan kichkinagina matnchani tanladim. Alors, on écoute. Qani boshladik, eshitamiz. Elle a les yeux marrons et les cheveux bruns. Point. Il a les yeux bleus et les cheveux blonds. Point. Elle a les yeux marrons et les cheveux longs. Point. Il a les yeux marrons foncés. Point. Il a une barbe. Point. Il a les yeux marrons. Point. Il a une moustache. Point. Ya'ni eshitganingizki bu demak diktant unchalik qiyin emas va bu so'zlarni biz hammasini o'rganganmiz. Endi ikkinchi qismiga o'tamiz. Demak, point va à la ligne so'zlariga ham e'tibor berib keting. Men har bir gapni 3 martadan takror qilaman. Birinchi gapni to'liq o'qib, keyin uni bo'lib takror qilaman. D'accord. Elle a les yeux marrons et les cheveux bruns. Elle a les yeux marrons, les yeux marrons, les yeux marrons et les cheveux bruns. Et les cheveux bruns. Et les cheveux bruns. Point. Maintenant, à la ligne. À la ligne. Il a les yeux bleus et les cheveux blonds. Point. Il a les yeux bleus et les cheveux blonds. Et les cheveux blonds. Et encore une fois, et les
cheveux blonds, point. À la ligne, elle a les yeux marrons et les cheveux longs. Elle a, elle a, elle a les yeux marrons, les yeux marrons, les yeux marrons et les cheveux longs et les cheveux longs et les cheveux longs, point. Maintenant, à la ligne. Il a les yeux marron foncé. Il a les yeux marron foncé, marron foncé, marron foncé, point. Et on continue à la même ligne. Il a une barbe. Il a une barbe. Une barbe. Une barbe, point. Et maintenant, encore à la ligne. Il a les yeux marrons, point. Il a les yeux marrons, point. Et la dernière phrase, il a une moustache, point. Il a une moustache, une moustache. Il a une moustache. Voilà, on a terminé. Mana bas yozishni ham to'xtatdik, tugatdik. Alors, maintenant, écoutez la dictée une dernière fois et vérifiez si vous avez oublié quelque chose, ajoutez des mots, etc. Endi yana bir bora diktantni eshitamiz va biron bir xatolikni topgan bo'lsangiz, to'g'rilab keting. Il a les yeux marrons et les cheveux bruns. Il a les yeux bleus et les cheveux blonds. Elle a les yeux marrons et les cheveux longs. Il a les yeux marrons foncés. Il a une barbe. Il a les yeux marrons. Il a une moustache. D'accord. Et maintenant, corrigeons la dictée. Endi esa bu diktantni birgalikda to'g'rilab chiqamiz. Boshqa rang ruchkalarni qo'lingizga oling va shunda xatolaringizni to'g'ri belgilab, keyingi gal buni qilmaslikka demak sizlarga oson bo'ladi. Mana masalan, birinchi gapimizda elle a les yeux marrons et les cheveux bruns. E'tibor beringlar, ya'ni uning ko'zlari jigarrang va demak qora sochlari bor-da. Shunda bizni qaranglar, les yeux marron esingizda bo'lsa, bu kashtan, ya'ni jigarrang. Fransuz tilida bu sifat ko'plikni olmaydi. Ya'ni o'zgarmaydigan sifatlarga kiradi. Nimaga? Chunki marron bu uni ustiga demak mevani, yong'oqning turi bo'lgani uchun. Tak, ikinci gapimizga o'tamiz. Il a les yeux bleus et les cheveux blonds. Il a les yeux bleus et les cheveux blonds. Ya'ni uning ko'zlari demak moviy va sochlari oq soch, yoki sariq soch ham deyish mumkin. Mana ko'rganingizdek, yeuga biz bleuni moslab olamiz. Demak, murskoy rod bo'lgani uchun biz faqatgina ko'plik belgisini qo'shib ketdik. Blon ham xuddi shunaqa, faqat ko'plik belgisini qo'shganmiz. Chunki yeux va cheveux so'zlari
bizda mujskoy rod bo'lgani uchun. Keyingi gapimiz elle a les yeux marrons et les cheveux longs. Uning ko'zlari jigarrang va uzun sochlari bor deymiz. Mana shuni qarang, yeux marron yana moslamaymiz, chunki bundan oldin aytganimizdek bu moslashmaydigan rang hisoblanadi va les cheveux longs aksincha long bu uzun ma'nosini beradi va cheveux bizda ko'plida bo'lgani uchun mujskoy rod ko'plida biz faqatgina s'ni qo'shdik. Keyingi gapimiz il a les yeux marron foncé. Il a les yeux marron foncé, ya'ni uning ko'zlari to'q jigarrang, ya'ni foncé bu to'q ichida bo'lsa, il a les yeux marron foncé. Mana foncé sifatini biz mosladik. S qo'shdik, ko'pligiga mosladik. Keyingi gapimiz il a une barbe. Uning soqoli bor. Il a une barbe. Keyingi gapimizda bu il a les yeux marrons. Yana xuddi shu. Ya'ni uning jigarrang ko'zlari bor yoki uning ko'zlari jigarrang desa ham bo'ladi. Il a une moustache. Uning mo'ylovi bor. Mana o'ylayman bu birinchi diktantimiz sizlarga unchalik qiyin bo'lmadi-da. Agar xato qilgan bo'lsangiz ham, meni maslahatim yana bir marta bir takror boshqa masalan qog'ozni olib, boshqa daftarda yana takror yozib ko'rish. Chunki bu fransuz tilida to'g'ri yozishning eng oson usuli. Endi esa men sizlarga au revoir deyman, madame Ulfiya.